Ko'zni yumib boshqacha bir yilning eng oxirgi yini 12 ay qadam qo'ydik. Ko'pinchimiz mushohada qiladigan eng alohida bir ish bo'lsa, o'tgan yildan xulosa chiqarish va yangi yil qator plan tuzish. Biroq statistikaga asoslanganda 80% odamlar yangi yil tuzgan planni amalga oshira olmaydi ekan. Agar siz shularning qatorida bo'lsangiz, siz yolg'iz emas. Men burun shu 80% ning ishi dedim. Har bir yangi yilda plan tuzaman. Tuzgan planlarım, nishonlarim kelar yilga so'rilib, varaqlab yozilgan planlarimga tushliq energiyam va ishonchim qolmaslikka boshlaydi. Acaba men bir irodasizmi? Yo'q. Men faqat o'zim bilan qanday hamkorlashishni texib bilib yetolmadim xolos. Shu beyaramlik hissiyotning qaytalanaverishi men uchun eng jarangli ogohlantirish signali bo'ldi. Men o'zimni bu xil ma'nisiz qaytalanadigan hayotdan qutqizib chiqish istagi bilan o'zim to'g'riliq izlanishga boshlayman. Sizning bu videoni ko'rib qilsangiz tasodifiylik emas. Balki sizning kelayotgan yilga o'zingizning do'st sifatida qadam qo'yishni allabirun yuragingizga bitib bo'lganligingizning sababi. Inglizchada men yaxshi ko'radigan mundaq bir yig'iz gap bor. If you want to change the game, you must first master the rules. Buni tubtuz tarjima qilsak, o'yinni o'zgartmoqchi bo'lsangiz, avval o'yinning qoidasiga pishiq bo'lishingiz kerak. Bu demak, agar siz o'zingizni o'zgartmoqchi bo'lsangiz, ya'ni o'zingizni o'zgartaman deyotgansiz, avval o'zingizni tushunishingiz kerak. Shundala o'zingiz bilan hamkorlashish orqali hayotingizda haqiqiy bosish hosil qila olasiz. O'zingiz bilan bo'lgan munosabatingiz yaxshilansa, atrofingizdagilar bilan bo'lgan munosabatingiz ham tabiiy holda yaxshilandi. Shunga o'zingizni tushunish uchun sarf qilgan vaqtingiz hargiz zoya ketmaydi. Ham shu esingizda bo'lsinki, dunyoni o'zgartirishmi o'zingizni o'zgartirishdan boshlandi. Xo'sh, undaq bo'lsa, o'zimizni tushunish to'g'risidagi 1 soatlik psixologik darsimizni boshlaylik. Ya'ni, miyamizning 3 chong roli bilan tanishib chiqaylik. Miyangizning default, ya'ni tabiiy inkosi sizga ilhom berish, olg'a undash, sizni xushal qilish emas, balki sizni hayot saqlash. Bu demak, miyangizning sizga notunish bo'lgan yoki siz uchirish baxmagan narsalar, hissiyotlar, odamlar, muhitlarga bo'lgan tunji inkas bo'lsa, sizni hozirgi tunish ham bexatar chambarkangizga qaytarib kelish bo'ldi. Bu dal sizning yangi yilda tuzgan planlaringizning nimishqa amalga oshmasligining sababi. Chunki yangi yillik planlarimiz odatda yangi ishlarni sinash yoki koni odatlarni o'zgartirish bilan tarkib topdi. Sizning miyangiz o'zgarishni yaxshi ko'rmaydi. Bizning miyamiz intayin qudratli ham kuchli. Biroq u ham intayin oddiy. Chunki u bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ikki xil uqumning ichidan ikkilisini ijro qilmaslikni tanlaydi. Yangi yillik plan tuzish jarayoni bizni hayajonga solgan jarayon bo'lsa-mu, shu hayajonlikqa yana qilolmaslikdan ansirashdan iborat qarama-qarshi hissiyotni aralashgan bo'ldi. Shunga miyangiz tabiiy holda bu planni butunlay ijro qilmaslikni tanlaydi. Miyangizning 3-roli ham eng muhim rol bo'lsa, miyangiz siz va faqat siz uchun xizmat qildi. Sizning birdan-bir mas'uliyatingiz miyangizga sizga zodi nima kerakligini to'qinish aralashtirmay, aniq, yipidan yillisigacha tushuntirib berish. Miyangiz siz 100% mutlaq ishongan ish-harakat va hissiyotni reallikka aylantirish uchun turishidi. Bu model kichik vaqtingizda maktabdan qochib, og'rib qoldim deb yetib olgan vaqtlaringizda rostdan og'rib qolganingizning sababi. Siz boshqalarni ishontirish jarayonida o'zingizning miyangizni ishontiryapsiz. Endi biz yuqorqi qoidalarni texnik cho'nqur as saqlash uchun bir psixologik o'yin o'ynaylik. O'rningizdan turib, sol qo'lingizni yoki o'ng qo'lingizni oldiga uzating. Ko'rsatkich barmoqingizni chiqaring. Endi o'zingiz tabiiy to'xtab qolguncha badaningizni sol tarafga aylantiring, ya'ni burang. Endi hozir shu barmoqingiz ko'rsatayotgan yerni yodingizda saqlab oling. Endi oldiga qaytib keling, qo'lingizni tushiring. Ko'zingizni yumib, bayatdan qilgan harakatni xayolingizda qiling. Endi bu qitim bayatdan 2 hassa yiroqqa buriling. Burilib oldingizga qaytib keling. Bu hammasi xayolingizda bo'laydi, ha? Yana bir qitim tasavvuringizda 360 gradus buriling. Xayolingizning tasavvuringizning cheki yo'q, shun qo'rqmay buriling, ha?
Endi ko'zingizni oching. Endi qaytadan qo'lingizni ko'tarib, buriling. Agar siz mening ko'rsatmamga ergashgan bo'lsangiz, bu qitim siz birinchi qitimqidan xeyli yiroqqa burildingiz. Bu nimani tushuntirib berdi? Mengizning reallikda bo'lgan ish bilan tasavvuringizda elib borgan ishga bo'lgan inkosi o'xshash. Hatto qaytargan meng do'lqinimi o'xshash. Undaq bo'lsa, topshiriq mengizning 3 chong rolini asli tutgan holda yangi yillik plan tuzing. Misol, agar yangi yillik planingizning birisi baldur turishni odat qilish bo'lsa, siz qancha tursiz? Aniq vaqti turgandan keyin uyqungizni echish uchun nima ishlarni qilsiz? Yuzingizga suv sepirkamsiz, sovuq suvda yuyinamsiz, teshik chiqib yuguramsiz. Undan kunda atigan turgan bir hafta mushundoq davomlashtirgandek hissiyotingizni tasvirlang. 1 oylik hissiyotingizni tasvirlang. 3 oylik hissiyotingizni tasvirlang. Hamda yaxshi shu odatni yetildirib bo'lgan vaqtingizdagi o'zingizdan faxrlangan hissiyotingizni tasvirlang. Hamda shu odatni yetildirib bo'lgandek hissiyotingizni tasvirlang. Ham bularni astoydil shu planingizga ichiga yozib chiqing. Endi men eng muhim partisi kunda o'xshash vaqtda rahat o'tiring yoki uxlab qolmayman desangiz, yeting, ko'zingizni yumib, xayolingizda atdigan turib, shu yuqorida o'zingiz planingizga yozgan ishlarni bütün hammasini xiyoliy dunyongizga qilib chiqing. Ham shu hissiyotga, ya'ni kelgusdagi o'zingiz bo'lib, shu xiyoliy dunyongizda shundoq yashang. Mengiz bu odat bilan mushu shaklda qancha ko'p uchrasa, bu odatni shunchalik tunish ham bexatar deb o'ylayman. Ham sizning shu odatni davomlashtirishingizga aktiv holda yordam qildi, ham hamkorlashdi. Xo'sh, undaq bo'lsa, topshirishni unutib qolmanglar. Darsimizni bu yerda oxirlashtiraylik. Kelar qitim ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Tamam.